Zarina erini qilgan qiliqlari uchun tovon to'lasin. O'z hayotingiz charxpalaga qayerga qarab aylansa, ana o'shanga ko'nikib yashaysiz. Siz bir qarorga kela olmaysiz. Chunki o'z hayotingizni o'zingiz boshqara olmayapsiz. Nahotki, jigarim ham haqqi bor deb o'ylamagansiz. Toshkentga kelsang yashash oson emas. Behruz Rustamov, sizni yoningizga kelishibdi. Kim ekan? Biznes taklif bilan. Sendan har baloni kutsa bo'ladi shekilli-ya. Nimagadir o'zingni tutishing menga yoqmayapti. Siz tan bermang. Unga hech qachon siz tan bera ko'rmang. Nihoyat orzularimga yetadigan yo'l menga ochilyapti. Nargiza, sen Mardoni kirdikorlarni yaxshi bilmaysan. Balki uni o'zi uyushtirgandir buni. Seni qaytarib olish uchun. Mardon. Biznes hamkorimiz. O bola, sen bir umr hech narsaga zoriqmay yashading. Meni soyamda xohlaganing qo'lingda bo'ldi. Nimaga uzatsang yetdi. Endi bularni yo'qotish o'ylayapsanmi? Ha? Erkak kishini yo'qchilik qaddini bukadi. Puling bo'lmasa odamlar bir tepib o'tib ketadi. Xo'p, tushundim. Lekin shuni boshqa yo'li bordir. Qanaqa yo'l? Ko'rsat. Bormi? Yasminani sevmayman. Men boshqa qizni sevaman. Tushunmadim, boshqa qiz? Biz ham bilaylik, kim u? Afruza. O'sha uyda xizmatkor bo'lib ishlaydi. Iye? Nima? Xizmatkor? Ya? Biz endi kelib-kelib qayerdagi bir xizmatkorga beramizmi? A? O'ylab gapiryapsanmi, bola? Bu haqda umuman og'iz ochma. O bola, agar bu gaplar Behruz quloqiga yetib borsa, qizini aniq bermaydi. Qanaqa sevgan bo'lsang, shunaqa unutasan. Tushundingmi? Dada, siz menga buyruq beryapsiz. Lekin ko'nglimga buyruq bera olmaysiz-ku? O bola, yigit kishining qalbi toshdek qattiq bo'lishi kerak. Ertaga sen oila boqasan, ota bo'lasan, xotining bir-bir senga suyanadi. Shuni yaxshilab o'ylab ko'r. Mana biz sen aytayotgan sevging hech narsa bermaydi. Lekin Afruzani unuta olmayman, hech qachon. Jasur, bu sevgi, muhabbat degani ertak. Tushundingmi? Bu faqat kitoblarda bo'ladi, she'rlarda bo'ladi ana. Lekin hayotda emas. Tushundingmi? O'sha xizmatkoringni qanday topgan bo'lsang, shundoq qilib yo'qotasan. 3 kun qiynalasan, borana 5 kun qiynalasan. Keyin bo'ldi, unutib yuborasan. Yasmina juda ham yaxshi qiz. Keyin oilasi ham bizga juda ham mos. Men u bilan er-xotin bo'lib yashashni tasavvur ham qila olmayman. Endi o'sha qizga yaqinlashasan. Ko'proq gaplashasan, ko'lini olasan. Qarabsanki, o'rganib qolasan. Jasur. Oldingda ikkita yo'l turibdi. Yo hammasini yo'qotamiz, yo hammasini saqlab qolamiz. Birgina seni qadaming hammasini hal qiladi. Dada, javobimni aytib bo'lganman. Yaxshi. Agar bor butimizni yo'qotsak, unda sen bizni ham yo'qotasan. Butunlay. Yasmina, bo'ldi qil. Taksi chaqiraman, uyinga ketasan. Jonimga tegib ketaylik, iltimos. To'xta. Hali o'ynamadik-ku. Qara, mazza qilib hamma o'ynashyapti.
Bundan ko'ra mazza qilib o'ynab, esdan chiqaraylik hammasini. Shu ahvolingda qanday o'ynaysan? Keta qolaylik, kech bo'lib qoldi. Muncha ketamizga yopishding. Sen ham boshlayapsanmi? Biroz jim turgan. O'ynamaysanmi? Tur o'yna. Yo'q, o'ynamayman. Dur, ketaylik. O'zing bilasan unda. O'zim o'ynayman. Ey, to'xta. Umar? Ha, meman oyi. Yaxshi keldingmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Hali ham uxlamadingizmi? Yo'q. Yasmina hali kelmadi. Shunga uxlamadim. Telefon qildingizmi? Ha, ochiq. Xavotir olyapman. Oyi, xavotir olmang. Bilasiz-ku qizingiz odatini. Yurgandir dugonalar bilan aylanib. Ha, oyi. Aytgancha, bugun Osiyo bilan nikohdan o'tishga ariza topshirdik. Rostdanmi? Zaksga bordinglarmi? O'zimmi, bolajonlarim? Ha, tekshiruvlardan ham o'tdik. Ana endi 5 kundan so'ng. O'zim o'rgilay, sen onangni xursand qilsang, bolajonim. To'yini o'tkazamiz. Tanlaganing bilan baxtli bo'lasan. Aytganingiz kelsin. Rahmat oyijon. Siz duoda bo'lib tursangiz bo'ldi. Men baxtli bo'laman. Men har doim duodaman, bolam. Hammalaring uchun duodaman, bolam. Mana shu katta xonadonda sizlarni, baxtingizlarni, farzandingizlarni, quvonchingizlarni ko'rsam bo'ldi, bolajonim. Ilohim oyi. Yaratganni o'zi qo'llasin, bolam. Ilohim, aytganingiz kelsin. Oyi. Endi siz yotib damingizni oling. Charchab qolasiz. Men o'zim kutib turaman shu qizni. Yo'q, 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 bolam. Sen charchab kelgansan. Men uydaman-ku. Biroz kutay. Ha, bo'pti oyijon. Faqat agar qizingiz kelmasa, menga xabar berasiz. Xo'p, bolam. Mayli, oyijon. Kelgandan keyin albatta o'zim quloqidan tortib qo'yaman. Sen bora qol. Qani bir kelsin, o'zim bilaman nima qilishni. Mayli, oyi. Yaxshi dam ol, bolam. Siz ham yaxshi dam oling. İlohim baxtingizni bersin, bolalarim. Oh, Yasmina, qayerda yuribsan, bolam? Mardon. U bizni biznes hamkorimiz. Nima? O'sha meni dadammi? Ha, hatto DNK ham qildirishibdi. Nahotki u oyimni birinchi turmushi bo'lsa. Ishongim kelmayapti. Taqdir nega men bilan bunchalik o'yin o'ynayapti? Nega? Bu qiz qayerlarda yuribdi, a? Zahra xonim. Yasmina hali kelmadilar. Yo'q, kelmadi. Ichimda xavotir bor, bilyapsanmi? Menga qara. Zubayda bilan u ko'rishib, haqiqatni aytib qo'ygan bo'lsa-ya, nima bo'ladi? Shunday bo'lishi mumkinmi? Uni qo'lidan har balo keladi. Negadir yuragim g'ash. Menga qar aniq shunaqa bo'lgan. Yasminaga bor gapni aytgan bo'lsa, u hozir yoniyapti, bolam yoniyapti. Aniq. Bunday bo'lishi mumkin emas. Agar haqiqatni bilgan bo'lganda, u darrov yoningizga kelgan bo'lardi. Sizdan so'rardi. Kim bilsin? Zubayda unga qanaqa yetkazgan? Ishon,
İçim yanıp gidi yaptı. Kayırlarda yürüp deyken bala. Sıkıla vurmayın. Hazır kip kalar. Uzunmu koyarga cöytap olmayayım ben. Ayşe. Zubay'dan aldı gibi varıp kesen miyken? Vay. Şuna kadar yarım tunda ya. Biraz kütaylık. Belki kip kalar. Buna kadar kol kavuşturup kütüp otur almayayım ki. Zubay'dan yanı gibi var hemen. O anık Yasmin'e bilen görüşke. Şu payette bir uziz gitmekçi misiniz? Menge kara. Hiç kim bilmeyi koy kalsın. Tez barıp gelemen. Kemran kayır deyken. Bir uziz barmayın. O şu Zubay'da bilen cancarlaşıp gitmesiz. Sen hava tur alma. Kimdir sonrası? Şu yerdeler. Aylengeni çıktılar deysen. Hiç kim bilmeyi koy kalsın. Kemran'a kongurak kıl tez gelsin. Habbalat khan. Zahra khanım, Kemran'ı kütseyiz bulardı. Hiç kanıkı Kemran'ı kütmeyim ben taksiyi gittim. Bu nasıl taksiyiz çakırayım mı? Ker, uzine tuttum. Ay can. Şirin kızım. Şu payet geçe kayırda yürüpsen kızım. Şirin. Dugunamla otur gendik. İçken mi sen? Hala. İçime desem hem konmadı. Ayşe. Ona içkerge op kere. Gel kalın Yasmin. Ege kıramız. Ha bolam. Şarmanda. Ertege gebleşemiz. Ayşe be. Şirin kızım, senge rahmetliyken bitti iltimas. Mene şu gap şu yerde kalsın, hop hiç kim gitme. Hop boladı, yakşı damalıyım, hop mali. Yakşı bar, yakşı damal. Nega? Nega meni shu paytda chaqirding? Muhim ish bor. Nima ish? Buni rostdan ham Aziz yozganmi? Men qayerdan bilaman? Uni rostdan Behruzni odamlar o'ldirganmi? Sen baloni ham bilasan, mendan yashirma. Nargiza, bilganim bilan senga aytmayman-ku. Bilaman. Mardonga sodiqsan. Senga qancha pul beradi o'zi? Men ko'proq beraman. Faqat hammasini aytsang bo'ldi. Nima? Sotib olmoqchimisan? Buni iloji yo'q. Qamalib ketishni xohlamasdan. Mardonni qor ishlarda sen ham qo'ling bor. Yugurdek bo'lib qancha yugurgansan. Uni kirdikorlari oshkor bo'lsa, sen ham umring qamoqda chiriydi. Hech nimani isbotlamaysan. Buncha o'zingga ishonmasang. Imron, Mardon meni ishga chaqiryapti. O'zing bilasan. Agar qaytsam, birinchi seni yo'q qilaman. Shuning uchun menga bor haqiqatni ayt. Qo'rqma. Buni birov bilmaydi. Xo'sh, uxladimi? Ha, uxladilar. Bu qiz nimalar qilib yuribdi, a? Nimalar qilib yuribdi? Ahvolini ko'rdingmi?
Biroq ko'rib qolsa nima bo'ladi? Hech kim ko'rmagandir Zahra xonim. Nimalar bo'layotganiga hayronman. Yuragim siqilib ketyapti. Bu ketishda tamom bo'lmasam bo'ldi. Bu qiz meni adoyi tamom qiladi. Zahra xonim, bo'ldi, siqilavermang. Ertaga u bilan yaxshilab gaplashib olishim kerak. Tarbiyasizlik qilib ko'cha kuyda ichib yurishi nima? Qiz bola narsa. Yaxshi ham dadasi bilib qolmadi. Yaxshi ham ko'rmadilar. Oysha, sen tan iltimos. Buni hech kim bilmasin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Men xonamda bo'laman. Xo'p, yaxshi dam ol. Seni dugonam deb o'ylagandim. Lekin dushmanim ekansan. Nega unaqa deysan? O'zingni oqlama. Birog'iz ham gapirma. Meni qo'ynimga ilondek kirib, keyin zahringni sochding. Yulduz. Afroza. Nega meni hayotim bilan o'ynashyapsan? O'zingnikini barbod qilganing yetmaganidek, endi menikini ham barbod qilmoqchimisan? O'sha kuni ham Mardonni sen chaqirgansan. Nima? Yonimizga sen chaqirdingmi? Yo'q, bu tasodif bo'lgan. Men chaqirmaganman. Endi qaysi gapingga ishonishim kerak? Qaysi gapingga? Ishonchni butkul yo'qotding. Yulduz, iltimos, meni tushun. Men arosatda qoldim, tushunyapsanmi? Hozir men arosatda qoldim. Endi nima qilishni, qaysi yo'ldan yurishni bilmayapman. Tun bo'yi mijja qoqmay o'ylab chiqdim. Qanaqasiga 7 yot begona kishini otam deyman. Qandoq yoniga boraman. Bundan keyin nima bo'ladi? Lekin bularga men aybdor emasman-ku. Taqdiring shu ekan. Bilaman. Lekin nega shu paytgacha yashirding? Nega? Men seni o'yladim, Yulduz. Siqilishingni xohlamadim. Nima, endi siqilmayapmanmi? Xuddi katta bir to'fon kelib oqizib ketayotgandek talvasadaman. Sen baribir meni dardimni his qila olmaysan. Nega his qilmas ekanman? Men ham otam kimligini bilib turib aytolmay yashayapman-ku. Bu qanchalik qiyinligini bilasanmi? Yulduz. Qo'y. Meni nima bo'lsa ham kechir. Seni yaxshi ko'raman. Hurmat qilaman. Sen meni bu dunyodagi eng yaqin sirdoshimsan. Dugonamsan. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Maraka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Rahmat. Osiyo, bilasanmi, seni juda ham sog'indim. Kecha ko'rishdik-ku. Sog'inish ham xuddi sevgiga o'xshadi. Odamga bog'liq emas ekan. Osiyo, turmush qurganimizdan keyin doim oldimda bo'lasan, lekin o'shanda ham sog'insam kerak. Maraka, meni uyaltiryapsiz.
Nima, sen sog'inmadingmi? Sog'indim. Ha, Osiyo, hozir bir joyda edim. Telegramdan senga bir sovg'a yubordim, ko'rgin? Sovg'a? Qanaqa sovg'a? Ko'rsang bilasan. Xo'p, mayli. Xo'p, mayli. Bunga xursand bo'lishim kerakmi yoki xafa bo'lishim? Xolamdan najot yo'q. Men nima bo'lsa ham qizimni qaytarib olishim kerak. Uni yonimga qaytaraman. Endi pochchamni ishga solishim kerak shekilli. U baribir qizimga o'gay. Mehriyam unchalik mastir. Bolangni olib ketaver deb aytadi. Keyin xolam hech narsa qila olmaydi. Eh Zubayda, seni hali nimalar kutib turganini bilmaysan. Qayerda bo'lishi mumkin? O'yla, o'yla. Sen bu yerde nima qilyapsan? Xo'jayin, sizni kutib turdim. Xonangizga kirsam yo'q ekansiz, ichga ketamizmi? Bor, chiqib tur. Xo'p. Bu gul qayerdan keldi? Oysha opa, yordam kerak emasmi? Yordam kerak. Men non olib kiraman. Sen choy qaynab turibdi. Choy olib kirgan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi.
Menga qara. Hoziroq narsalaringni yig'ishtirdi, bu yerdan ket. Nima bo'ldi o'zi? Nega ketishim kerak? Seni bu uyda yashashingni ham, ishlashingga ham qarshiman. Tushundingmi? Men ketmasam-chi? Unda sudrab bo'lsa ham chiqaraman. Meni yaxshi bilmas ekansan. Kechqurun ishdan qaytganimda bu uyda qorayni ham ko'rmay. Assalomu alaykum, Behruz. Kamron. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Rahmat. Bugun ishga o'zim ketaveraman. Senga boshqa topshiriq bor. Xo'p. Mardonni tuzoqqa tushirishimiz kerak. Reja tuz. Bundan keyin u bizga dushmanlik qila olmasin. Hojayim, bu oson bo'lmaydi, bilasiz. Mardonni qizi sizni keliningiz. Shundoq ham dushmanlik qila olmasa kerak. Undan har baloni kutsa bo'ladi. Uni odamlarini kuzat. Kimlar bilan ko'rishyapti, qayerga boryapti, hammasini aniqlash kerak. Xo'p bo'ladi. Bundan keyin yana ham hushyorroq bo'lishimiz kerak. Yana bir narsani aniqlashing kerak. Xo'p, Mardonni o'zi bu haqda bilarmikin? Xo'p, aniqlayman, xo'jayin. Mayli, aloqada bo'l. Xo'p. Dada? Ha, qizim. Shoshmay. Tinchlikmi? Menda ishing bormi? Dada. Menga pul kerak edi. Pul? Qancha? Ko'proq. Nimaga ishlatmoqchisan? To'g'risini aytsam, dugonam Parvinaga kerak. Anchadan beri so'ramoqchi bo'lib yurgandim. U onasi, ukasi bilan birga yashaydi. Otasi yo'q. Ancha qiynalib qolgan. Qiynalib qolgan degin. Mayli. Oyinga aytib qo'yaman, olaverasan. Xo'pmi? Xo'p, rahmat dadajon. Mayli. Yaxshi boring. Yaxshi o'tiring. Yaxshi ishlab keling. Assalomu alaykum oyi. Nega buncha jahl qilyapsiz? O'g'lim bir kun kelib aytganimni qilmaydi. Bebosh bo'ladi deb hech ham o'ylamagan ekanman. Men seni bu niyatlarda katta qilmagandim. Men bebosh bo'ldim shunda. Kelajakda birga yashaydigan insonim o'zim tanlashga haqqim bordir. Haqqing bor, to'g'ri. Lekin sen hali yoshsan. Qizlarning yaxshi yomonini sen qayerdan bilasan? Qolaversa to'y bu qudandalik. Oilalar bog'lanadi degani. Tushundingmi? Sizlar meni tushunyapsizlarmi o'zi? Jasur, hozirgi vaziyatimiz juda ham og'ir. Agar sen Yasmina bilan taqdiringni bog'lasang, hammamizga yaxshi bo'ladi. Xullas gap shu. Biz dadang bilan sovchilikka bormoqchimiz.
Nega meni yonimga kelding? Ering meni uydan haydadi. Qachon? Ertalab. Uni qattiq jahli chiqqan. Jahli chiqadi-da? Bilib turib haqiqatni yashirganingdan keyin. Mana, sen ham men haqimdagi haqiqatni bilasan-ku. Birovlardan yashiryapsan-ku. To'g'rimi? Sen meni dugonamsan. Sarvar esa seni ering. Baribir yashayapsan. Chunki senga men iltimos qildim. Unda meni otam kimligini yashirishni kim iltimos qilgan? Hech kim. Bu haqda DNK javoblari chiqishi bilan bildim. O'sha javoblarni menga ko'rsat. Ular Mardonda. Demak, o'sha kuni u men uni qizi ekanligimni bilgan, shunaqami? Hammasini bilgan. Sen esa hammasini bila turib tomoshabin bo'lib turding. Nega ustimdan kulding, Afruza? Nega tushunmaysan? Men seni ustingdan kulganim yo'q. Endi o'zingni oqlaman. G'isht qolipdan ko'chi bo'ldi. Menga o'sha Mardonni manzilini ber. Xormo Oyisha. Keling xonim. Yasmin uyg'onmadimi? Menimcha yo'q. Bugun nonushtaga ham tushmadi. Bu qizni nima qilsam bo'larkin-a? Kecha ko'rding, juda ham kech keldi. Yana ichkilik ichib olgandi. Voy. Dadasiga bildirmaslikka harakat qildim. Biz onalar doim bolalarimizni aybini yashirib yashaymiz. Onani yaratmasin ekan. Ha, aytgancha. Zubayda bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. Niyatidan qaytmaydi. Bu haqda o'ylagim kelmayapti. Men Yasmina bilan gaplashib olishim kerak. Ha. Charchama. Ha. Ish qilib oxiri bir xayr bo'lsin-da. Yasmina. Yasmina. Tur o'rningdan. Tur. Hali ham yotibsanmi? A? Yasmina. Oyi. Bolam tur. Boshim og'riyapti. Og'riydi-da. Bo'kib ichganingizdan keyin qizim. Menga qara. Sen qanaqa uyatsiz qiz bo'lding, a? Qanaqa uyatsiz qiz bo'lding? Oyi, bir kungina dam oldim xolos. Dam oldim? Dam olish shunaqa bo'ladimi, a? Ertaga sigaret ham chekib kelarsiz, a? Kechagi ahvolingni odam ko'rsa qo'rqib ketardi, yaxshiyamki dadang ko'rmadi. Sen endi yosh bolamassan, qizim. Gap katta qiz bo'lding. Ertaga bitta oilaga kelin bo'lasan, bolam. Ustiga ustak sovchilar so'rab kelishyapti seni. Nimaga so'rab kelishadi? Nimaga bo'lardi? Kelinlik uchun-da. Qo'ying, oyi, bunaqa gaplarni.
Sen menga qara. Sen qizchi, ko'chada yurganingda faqat o'zingni o'ylama, oilamizni shonini, obro'sini ham o'ylab qo'ying bolajonim. Mana shu oilamizni shonini yelkangizda ko'tarib yuribsiz, jon bolam. Oyi, bunchalik vahima qiladigan ish bo'lgani yo'q-ku. Xo'p, mayli, boshqa ichmayman. Xo'p, nimaga ichding? Kim arpayni xomurdi yoki birontasi tashlab ketdimi seni? Tashlab ketdi desam bo'ladi. Nima deganing? Kim tashlab ketibdi seni? Nima bo'ldi o'zi, gapir. Aytishga arzimaydi, oyi. E'tibor bermang. Xo'p. Aytishga arzimasa, shunchalikka borasanmi? Shunchalikka borasanmi? Nimaga bunday qilding? Yoki ataylab qilyapsan? Nimaga ataylab qilaman, oyi? To'g'risi, meni umuman yoqtirmaysiz, a? Qizim. Nimaga bunaqa deyapti? Yoki Zubayda hamma gapni aytib qo'ymadimi ekan? Yasmina ko'chaga chiqarmikan? Uni ko'rishim kerak. Hech bo'lmasa telefon raqamini olishim kerak. Qizim. Bu nima deganing, qizim? Doim ahamiyat beraman. Boshqa farzandlaringizga qaraganda menga umuman boshqacha muomala qilasiz. Xuddi ular o'z farzandingiz-ku, men esa o'g'aydekman. To'g'ri, saltantiqman, erkatoydirman. Lekin bu degani meni ajratib qo'yish degani emas-ku, oyi. Men seni hech qachon ajratmaganman, qizim. Ajratgansiz, oyi. Har qadamda turtkilaysiz. Nima qilsam ham yoqmayman. Shaddodligimni tanqid qilaverasiz. Oyijon, meni borim shu. Borimcha qabul qiling. Qizim, sen noto'g'ri o'ylayapsan. Agar noto'g'ri bo'lsa, hozir nima qilyapsiz? Agar Maftuna meni o'rnimda shunaqa holatda kirib kelganida bilasizmi nima qilardingiz? Maftuna qizim, senga nima bo'ldi? Nima sababdan bunaqa qilding deb sababini so'ragan bo'lardingiz. To'g'rimi? Axir Maftuna kichkina, sen katta qiz bo'lding, bolam. Aybim katta bo'lganimmi? Nimaga odam katta bo'lsa, xohlagan ishini qila olmaydi, oyi? Nimaga o'z qobig'iga o'ralib, tosh ostida yashashi kerak? Axir, uni ham ko'nglini eshitadigan kimdir bo'lishi kerak-ku. Xo'p, bolajonim. Nima bo'ldi o'zi? Ayt menga, bolam. Endimi, oyi? Hammasini chilparchin qilib bo'lib, endi so'raysizmi? Undan ko'ra so'ramaganingiz yaxshi edi. Oyi, mayli, bir o'zim qolgim kelyapti. Yasmina, qizim. Men seni bilaman, yaxshi ko'rasiz. Men ham sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Lekin bir-birimizni umuman tushunmaymiz.
nima kerakligini bilmayman. Lekin kechigish uchun meni kechiring. O'zim chegaradan chiqib ketdim. Endi meni yolg'iz qoldiring, oyi. Iltimos. Mayli qizim. Yana biroz dam ol. O'zingga kelib qolarsan. Yasmina. Belki bilmezsen. Ya ki sezmezsen. Men hamma bolalarimni birdek ko'raman qizim. Seni ham. Yo'q. Bugun hal qilmasak bo'lmaydi. Agar kelmasangiz kelishuvimiz buziladi. Endi oddiy xodim bo'lib ishlayotgan emishsan. Bu senga nisbatan nohaqlik emasmi? Bu qizi ham juda tashqarida ish ko'pa. Dadamni boshqa oilasi borligini bilaman. Qo'y endi yalintirma. Ayta qol bitta telefon raqamini yoki pul beraymi? Hech qanday yangilik yo'qmi? İkrom Zamonov degani bir teshikka nechta kalamush kirib chiqayotganini biladi-yu. Lekin birovga aytmaydi. Biz sizni uyingizga Yasmina xonni qo'lini so'rab keldik. O'g'limiz Jasurga. Sovchilar kelishdimi? Yasminaga qanaqadir Jasur degan yigitdan sovchi keldi.